72, 73. Bo'ldi, Shahlo, bo'ldi. Bitta. Bor bolalarga qara, sendan ikkita ko'p qildi. Мужик Shahlo. Красотка, чуть-чуть qoldi. Давай, давай. Ur, ur. Ur, bormi? Ur. O, aka, ворота kim turadi? Shahlobek. Bitta bitta gol almashtiramiz, yig'amiz. Солнышко, насос. Qoch! Chida, Shahlobek, erkaksan, chida. Ishlasa bo'lmabdimi? A, ketdik, o'ynaymiz. Bo'ldi, stop, ey, bo'ldi, o'ynavermanglar. Sizlar bilan o'ynaverib, o'g'il bola bo'lib ketyapman. Красотка, bering, men sizga somsa qilishni o'rgataman. Aka, hujumda o'ynayman. Давай, ketdik. Bo'lmayapti, kimdir ushlab turishi kerak. Ey, брачка. Mamma? Aka, bemalol uring, lattalamasdan удар o'tar. Qani, давай, давай. Zo'r. Ye. Shahlobek, Shahlobek, erkaksan, chida. Qara, bor bolalarga qara. Yana men suv beraman mollaga. Men akalarim bilan o'g'il bolalarning ichida shunaqa katta bo'lganman-da. Bo'pti, qaytib nos chakkaning ko'rmay. Xo'p. Orqamdan o'tma, non tushadi deb million marta aytganman sen kuchuklarga. Ma. Ma. Ma qizim. Mengachi? Seni kulchani yopib qo'yaman. Onam ko'rmayaptilarmi? Tasha. Ana buni ham tashlaylik. Sabzi ki bu yoqqali. Ma bu yoqqa. Kecha hamsoyadan bitta non qarz olgani tez olib chiqib ber. Bering. Lam bilamay yuray. Qiz bolaga o'xshab yur. Yaxshi yuribman-ku. Ona, kompot qayerga qo'yay? Boshimga qo'y, boshimga. Shu gaz oldiga olib borib qo'ysang, issiq ichasan shuni. Yemata. Shumi oldirganing. Men senga nima degandim? Folbox bu. Yaxshilikcha, agar ushlab olsam, putingni ayiraman. Urasiz. O'zing kelsang urmayman. Ha, pacharingga la'nat seni. Yiqilmay ursin. Bitta igna ipni topib kelish shunchalik qiyin bo'ldimi? A, bu yerda yo'q. Hozir men borib topsam nima qilaman seni? A, bo'lmasa kelib ko'ring o'zingiz. Ko'rshov. Bu hech narsani topolmay, tumshug'in tagidagini. Mana uni mashiqiy. Hozir yo'q edi ana shu. Ko'zingni och, ko'zingni och bunday. Mana buni ochaman. Menga ham qolsin. Qolsin, bizaga ham qol. Nima? Men senlarga nasihat ichma deganmidim? Ichma, aka. Qopqog'ini bering. Bu issiq. Yoshlik sani o'ylamagan kim. Opajon, nima qilyapsiz? O'zim supuraman. Siz boring, darslaringizni qiling, o'qing. Bu singil emas, charchagina farishta. Opajon, menga bering, o'zim qilaman. Siz bilim ko'nikmalaringizni oshiring. Axir uydagilarni bor umidi sizdan-ku, opajon. Ah, yaxday. Rostini ayt, singlimmisan yoki sakkizinchi mo'jiza? Uyaltirmang. Opajon, opajon, Ha, yuragi pok, mehribon singlim. Nima qilyapsiz? Axir men xijolat bo'laman-ku. Ey xudojon, bu singilmi yoki Kapitan Amerikaning женский variantimi? Chiqa qoling. Xo'p, ha ha, singlim, tinchlikmi? Sovchilar kelibdi. Nasib qilsa yaqinda to'y. Erga tegaman. Nima qilasan? Erga tegaman, opajon. Siz boring, darslaringizni qiling, karyera qiling, choping. Choptiraman man seni hozir. Man tegaman erga. Man tegaman. Shang'illama menga, shallaqi. Ishingni qilsam, mehriboncha, beg'uborcha deb endi yoqmay qoldimmi? E, man bu choy boshingdan quyaman. E, choynaga boshingni tiqib qo'yaman. Voy, o'ynashmagin man bilan. Labbay, boryapman. Moldek yotmasdan turib uylarni yig'ishtirishib yuborsangiz nima bo'lar ekan, a? Shakar singlim, shu boshimni 12 barmoqli ichagi juda ham og'riyapti-da, bo'lmasa bilasan, turib yordam berardi. Xo'p. O'ynab yuravermasdan mana shularni yig'ishtirishib yuborsa bo'larmikin, a? Singlim, qo'limda jigara press berib qoldi-da, bo'lmasa senga jon deb yordam beraman-ku. Yo'qol, ko'zimga ko'rinma. Ketamizmi? Ketdik. Voy do'stim, ayt, nega holing parishon Bir alamdan? Qo'llab ham yordam bersa bo'ladi-ku supurishga, ey. O'zingdan kasallik yoqib olma. Ikkala qo'limni ham tizzasi shikastlangan. Bo'lmasa senga yordam berish западло emasu, singlim. Yo'qolib ket. Rahmat. E, ikkita qo'ling singan ekan, oyoq bilan mana shularni yig'ishtirib qo'ysa bo'ladimi? Jon deb yordam berardim, lekin mana shu oyoqlarim. Bo'ldi, bildik. Hayda. Kim bor? Sovchilarni kutib olinglar. Sovchilar. Assalom deganda ochiladi gul. Assalom deganda sayraydi bulbul. Ey, dumbul, Gulnora opani uylari shumi? Voy, bizdan keyingi qo'shnimiz. Ha, yo'q, e, mayli. Mayli, mayli. Opa shu hovlilarga suv sepib. Mazam yo'qda. Nimaga sani mazang bo'lmaydi?